Assalomu alaykum hurmatli aziz obunachilar. Bugun zo'r video bor. O'tkazmasdan like bosib, podpisatsiya tugmasini bosib tomosha qilasizlar. Shinavoxona biznesini yuritganlar. Bu apparatimizda pechenye patir chiqdi. O'zingizni ko'ringlar, yoqsa like bo'lsangiz, yoqmasa bu kamchiligi bo'lsa, kommentariyaga yozasizlar. Baholasi zo'r chiqdi. Yana ashincha bor. Ich habe ja noch doch nicht, oder? Ja, ich habe ja noch nicht, oder?